Siz sotib olgan yarim avtomat yurish mashinalari uzoqqa bormasdan ko'plab muammolarga duch kelyaptimi? Demak, siz tanlovda adashgansiz va biz sizlarga hozir Artel brendidan original yarim avtomat yurish mashinalarimizga katta chegirma boshlaganmiz. Va hozir sizlarga qisqa vaqt ichida obzor va narxlarini aytib o'tib ketaman. Birinchi yurish mashinalarimizga keladigan bo'lsak, Artel brend tomonidan ishlab chiqarilgan, dizaynlari chiroyli, ko'rib turganlaringdek. Va siqish tomoniga keladigan bo'lsak, 3 kilo siqish tomoniga ega, ko'rib turganlaringdek. Va yuvadigan tomonlari ichlari ham katta va ushbu tomoni 7 kilolik bo'ladi. Va quloqlari ichida ko'rib turganlaringdek, uchta quloqli, ya'ni kiyimlarda nozik kiyim, normal kiyimga moslab yursangiz ham bo'ladi, ya'ni suvlar ham o'tib ketmaydi. Va ushbu yurish mashinalarimiz siz mijozlarimiz uchun chegirma narxda 1,200,000 so'm qilib belgiladik. Va navbatdagi ushbu modelimiz ham 7 kilolik bo'ladi va quloqlar tashqarida. Ushbu yurish mashinamiz bilan farqi, eshiklar vakuumli, ya'ni qo'lingizdan eshigi chiqib ketib qolganda o'zi sekin yopiladi va ushbu yurish mashinamizni 1,225,000 so'm qilib belgiladik. Va navbatdagi 8 kilolik modelimiz, ya'ni adyolam yuvaman degan mijozlarimiz uchun ichi kengina 8 kilolik bo'lgan modelimiz. Ushbu modelimizni ham ko'rib turganlaringdek quloqlari ichkarida bo'ladi va ushbu modelimizni siz mijozlarimiz uchun 1,350,000 so'm qilib belgiladik va ushbu yarim avtomat mashinalarimizga Artel brend tomonidan 3 yil to'liq kafolat beriladi. Va video obzorimiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmang. Yaqinlarga jo'natib qo'ying.